27 oktyabr Oliy Majlis Qonunchilik Palatasi va mahalliy kengashlarga deputatlar saylovi kuni. Shu kunlarda siyosiy partiyalar o'z saylovoldi dasturlari bilan keng jamoatchilikni yaqindan tanishtirishga qaratilgan targ'ibot tashviqot ishlarini faol olib bormoqda. Eslatib o'tamiz, bu yilgi saylovlar yangi majoritar proporsional tizim bo'yicha o'tkaziladi. Muxbirlarimiz nomzodlar va partiya faollarining elektorat bilan joylarda tashkil etilgan uchrashuvlari haqida xabar beradi. Sergeli tumanidagi 300-sonli umumta'lim maktabida Xalq Demokratik Partiyasidan Oliy Majlis Qonunchilik Palatasi tuman shahar kengashlari deputatligiga nomzodlarning saylovchilar bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Yig'ilishda deputatlikka nomzodlar saylovchilarga partiyaning saylovoldi dasturi haqida ma'lumot berishdi. Jumladan unda kuchli ijtimoiy siyosat orqali barqarorlikni ta'minlash, nogironligi bo'lgan shaxslarning huquq va manfaatlarini himoya qilish, aholiga sifatli kommunal xizmat ko'rsatish darajasini oshirish maqsad qilingani ma'lum qilindi. Xalq Demokratik Partiyasini saylov oldi yig'ilishida ishtirok etdim. Ularning saylov oldi dasturlari bilan tanishib chiqdim. Xalq Demokratik Partiyasining saylov oldi dasturida juda ko'p muhim dolzarb masalalar ko'rib chiqilgan, ular asosida takliflar kiritilgan. Jumladan, dorilarning narxiga davlat nazoratini o'rnatish, pensiyani yoshini saqlab qolish, o'quvchilarni maktabda hattoki ularning sog'lig'iga e'tiborni kuchaytirish, kam ta'minlangan, qiynalgan uy-joyga muhtoj oilalarga davlat tomonidan ma'lum miqdorini to'lattirib, ularga uy bilan ta'minlash kabi masalalar menga juda ham yoqdi. Hozirgi kunda juda murakkab davrda ta'lim sohasiga e'tibor, o'qituvchilarga e'tibor, e'tirof kuchaygan bir payt ta'lim sohasini rivojlanishiga nafaqat o'qituvchilar, balki hamma mas'ul, shu jumladan deputatlar ham bu Xalq Demokratik Partiyasini saylov oldi dasturidagi takliflar o'zini hayotiyligi bilan ajralib turadi. Men bu dasturga kiritilgan taklif va ko'tarilgan masalalarni qo'llab-quvvatlayman. Saylov kuni munosib nomzodga ovoz beraman. Shuningdek, saylovoldi dasturida davlat organlari rahbarlik lavozimlarida ayollar ulushini 50%lik majburiy kvotasini joriy etish, mahalliy investorlarni qo'llab-quvvatlash, shu jumladan ularga xorijiy investorlar bilan bir xil imtiyozlar berish, boshlang'ich sinflarda o'quvchilar sonini 20 nafardan, yuqori sinflarda esa 24 nafardan oshirmaslik reja qilingani ma'lum qilindi. Tashviqot tadbirida saylovchilar o'zlarini qiziqtirgan savollar bo'yicha mas'ullardan batafsil javoblar olishdi. Shahzod Sultonov, Nurdavlat Ilyosov, Poytaxt.